Barcha-barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Ulug'bek va hozir biz sizlarga men ko'p zo'r o'zim o'ynaydigan o'yinlarni ko'rsatib chiqaman. Birinchi o'yinimiz Special Forces Group 2 o'yini. Bu o'yinni ko'plar biladi, taniydi. Hozir ana shu o'yinni sizlarga o'ynab обзор qilib chiqaman. Mana bu yerlarda ham joylarni tanlasa bo'ladi. Mana bu yerda klassический захват флаг, zombi, zombilar bilan o'ynasham mumkin. Гонка вооруженный. Hozir klassическийda o'ynab sizlarga ko'rsatib beraman. Keyin ikkinchi o'yinga o'taveramiz. Bu yerdan yovuz bo'lsa ham bo'ladi, oddiy odam bo'lsa ham bo'laman. Yaxshilik tarafiman. Yovuz emasman. Xo'sh, men bu hozir boshida 700 tami bo'ladi. Keyin o'yinda keyingi anavilarda sizlarga ko'p pul berishni boshlaydi. Hozir birinchi raundda o'ynab ko'rsataman. Keyin o'zlaringiz bilib olasizlar. Bitta odam o'ldiraman, bitta o'zim o'laman. Mana Gunnerni o'ldirdim. Mana buni bossanglar, o'lasizlar. Ye, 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 kimni otishyapti? Mani o'ldirishsin. Man o'ldirsam, sizlar qanday o'lish kerakligini ko'rsataman. Mana, o'lish emas, hozir qanday spam bo'lasizlar. Mana o'ldim, endi tepada hozir ko'rsataman. Mana tepada новый раунд turibdi-ku. Ana shuni bosasizlar. Mana qaytadan tirildinglar. Endi pullaringiz ko'paydi. Bu yerda mana bunday sotib olsanglar ham bo'ladi. Pul ikkinchi raundda pul ko'payishni boshlaydi. Xullas, mana shu birinchi o'yinimiz. Endi keyingi o'yinga let's go qilamiz. Do'stlar, endi ikkinchi o'yinimiz mana I am Chat o'yini. Bu o'yinlarni hammasini Play Marketdan topsangiz bo'ladi. Bunda bitta бабуля bilan bitta mushuk yashaydi. Siz mushuk bo'lasiz. Xullas, shu yerda mushukli vazifalaringizni qilib yurasizlar. Bunda shunaqa, masalan bunday. Bu nimaligini o'zingiz bilasiz. Shunday qilsangiz bo'ladi. Hayla бабуля. Yo, baliq, keyin baliq topsa bo'ladi bu o'yinda. Keyin bir, sizlar u o'yinda ovqat pishirsangiz bo'ladi. Бабуля ni yiqitib jahlini chiqarsangiz bo'ladi. Shunaqa ko'p narsalarni qilsa bo'ladi. Endi uchinchi o'yinga let's go qilamiz. 1 va do'stlar, keyingi o'yin Dilis 26 o'yini. Mana Moy klubga kiramiz. Твой матч. Mana bu Ulug'bek Dilis degan komanda meni komandam, oq komanda. Kiramiz, o'ynaymiz. The dressing room talks are over. They're lining up in a Aniq ismi Dilis emas, Dilis 26 o'yini. Darting runs down. Now let's look at the away team. Xo'sh. Mana koptokni oldi meni odamlarim. Hozir gol solaman, gol, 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 gol. Ey! Completed the pass. Men gol solaman dedim. Fancies his chances from here. Lekin sololmadim. Just off there and it's wide. Eh, That goal attempt went wide. The keeper will be relieved. Давай, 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 давай. Ho, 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 ho. Qayerga ketyapsiz, братан? Братан, братаnim. Ye, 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 ye. Вратарь. Chance now to turn defence into attack. Ma. He's won the ball back. Ye, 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 aka, aka, aka. Endi bunaqa emasda. Xo'sh do'stlar, Try something special. bu shunaqa futbol o'yin, 3-o'yinimiz ham tugadi. Siz gol solsangiz ham bo'ladi, penaltilar ham bo'ladi. Siz shunday qilib yutishingiz mumkin 1-0 yoki 2-0 ga. Man вратарь im Dudu. Do'stlar, bo'ldi, videomiz tugadi. Agar yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos.